Assalomu alaykum hurmatli abituriyentlar. Navbatdagi video izohimizni boshlaymiz. Demak, bu mavzumiz pronoun ekan. Qani 1-2-3 ga boshladik. Birinchi testga e'tibor beringlar. I was stopped. I deb dumaloq qo'yinglar. Stop. Men to'xtatdi. A woman. Ayol kishi to'xtatdi. Wanted to ask. U so'ramoqchi bo'ldi. Kimdan so'ramoqchi bo'ladi? Mendan bo'lgani uchun he wanted to ask me bo'ladi. Shunda me javobimiz to'g'ri bo'lar ekan. Askni tagiga chizib qo'ysizlarda, men nima demoqchiman, bu fe'lda fe'ldan keyin hech qachon she bo'lmaydi. Ask she. Fe'ldan hech qachon ask we ham bo'lmaydi. Bu she bilan we'lar odatda gapni boshida keladi, fe'ldan oldin keladi. Chunki bu javoblarimiz noto'g'ri. Bu a javob bilan c javobni o'chirib tashlaymiz. Ana endi it javobi bo'ladimi? Albatta bo'lmaydi. Chunki ask qilayotgan odam itdan so'ramaydi-da, jonsiz narsadan so'ramaydi. Okay, shuning uchun bu javobni o'chirib tashlaymizda gapni boshidagi I bu yoqqa o'tgandan keyin me bo'lib ketar ekan. Ikkinchi testga e'tibor beramiz. She said blah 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 but I didn't understand her. U bir narsa dedi, lekin men tushunmadim. Avvalambor a javob bo'lmaydi. Nima uchun? Chunki a javobdagi samda yolg'iz o'zi ishlatilishi shubhali. Samdan keyin bironta noun qo'yilishi kerak-da. A javob ketdi. B javob xatosi nimada? Anything negativ gaplarda ishlatiladi. Negativ gap emas, set text qo'yiladi. Bu pozitiv gap. Pozitiv gapga any qo'ya olmaymiz odatda. Gapning mazmuni ham to'g'ri kelmaydi. D javobdagi nothing ni qo'ysak, hatto mazmunan to'g'ri kelmaydi. Bu hech narsa demadi, men tushunmadim. Eng to'g'ri kelayotgan javob she said something, u bir narsa dedi-da. Ana undan keyin men uni tushunmadim desa to'g'ri bo'lar ekan. Okay? Good. Keldik 3-testga. 3-testda choose the correct answer, to'g'ri javob toping. The house is empty. Empty ni text qo'yamiz. Empty bo'sh degan. Bo'sh uyda kim yashaydi desa, bo'sh uyda odatda hech kim yashamaydi. A javob, B javob va D javoblar xato hisoblanadi. Biz bularni o'chirib tashlaymizda to'g'ri javobimiz C bo'lar ekan. 4-testga e'tibor qaratamiz. I have brought you, men sizga olib keldim interesting books. Books text qo'yinglar. Noun kelayotgan bo'lsa borku, noun kelayotgan bo'lsa sizlar anything, something, yana bitta noun qo'ya olmaysizlar-da. Yana bitta noun bo'lmaydi. Chunki anything ham thing noun hisoblanyapti. Something ham thing noun hisoblanyapti. Bularni o'chirib tashlaymiz. Brought text qo'yinglar. Bu pozitiv gap. Pozitiv gapga men any qo'ya olmayman. Shuning uchun B javobni o'chirib tashlayman. To'g'ri javobimiz nima bo'lar ekan? D bo'lar ekan. 5-testga e'tiborimizni qaratamiz. Why did you come to the party? Nimaga ziyofatga keldingiz? Nuqtadan keyin called you. Sizni chaqirdi. A javob nothing chaqirdi, hech narsa chaqirmadi. Biz avvalambor bu yoqqa narsa qo'ya olmaymiz-da. Thinglar bo'lmaydi. Thing eng xato javob hisoblanadi. Shuning uchun A javob bilan D javob o'chib ketadi. Any qo'ya olmaymiz, chunki anydan keyin bironta noun kelish kerak. Nouni yo'q, buni ham o'chirib tashlaymiz. Ana endi nobody qo'ysak 100% to'g'ri bo'ladi. Mazmuni ham to'g'ri bo'ladi-da. Nobody called you. Sizni hech kim chaqirmadi. 2-3 boshladik. E'tiborlaringga 6-testni havola qilyapmiz. Of them could solve the problem. It was difficult. Difficult text qo'yamiz. Qiyin muammo bo'lgandan keyin uni yechadigan odam hech kim bo'ladi. Shuning uchun biz nobody degan so'zni qo'yamiz. Yo'q, nobody bo'lmas ekan. Bilasizlar nima uchun nobody bo'lmaydi? Of degan so'z dumaloq qilib qo'yinglar. Them text qo'yinglar. O'sha nobody of them bo'lmaydi. Them noun hisoblanyapti. 2 marta noun kelmaydi. Shuning uchun biz none of them qo'yamiz ekan. To'g'ri javobimiz A bo'lar ekan. 7-testga e'tibor qaratamiz. I'd like some cola. Cola olmoqchiman, cola qilyapman. But we haven't. Negativ gap. Qiziqarlisi negativ gapga nothing qo'ymaysizlar. 2 marta double negativ bo'lib qoladi. Negativ gapga keyin some qo'ysak ham shubhali bo'ladi. Negativ gapga any qo'ysak bo'lar ekan. Endi sizlarga savol. Nima uchun any'ni o'zi yolg'iz ishlatilyapti? Mana shu yerda any qo'yamiz. Okay, to'g'ri ekan. Nima uchun yolg'iz ishlatyapti? Yolg'iz ishlatishning maqsadi any'dan keyin cola degan so'zimiz tushib qolgan. Gapni boshidagi some cola'ni dumaloq qo'yinglar. O'sha cola bu yoqda ishlatilishi mumkin, lekin biz uni tushirib qo'ygan ekanmiz. Okay? 8-testga e'tibor qaratamiz. I saw I don't remember where. Men uni ko'rganman,
Qayerdadir, lekin islomiy emas. Qayerdadir ma'nosiga e'tibor beradigan bo'lsak, somewhere bo'ladi va a javobimiz to'g'ri hisoblanadi. Baliq javobidagi ma'nosini qayerda? Hech qayerda ko'rmaganman. Bo'lmaydi. Any negativ gaplarda ishlatiladi. Bo'lmaydi. Everywhere, hamma joyda ko'rganman. Ma'nosi to'g'ri kelmaydi. Grammatik jihatdan to'g'ri keladi, lekin ma'nosi to'g'ri kelmaydi. 9-testga e'tibordan qaratyapman. So'roq gap, cho'zib o'tirmasdan so'roq gapga eng qo'yib qo'yamiz. To'g'ri javobimiz A bo'ladi. Have you got any books? Qiziqarli sizlarmi? Nima uchun B javob bo'lmaydi deganlar borda. Booksni dumaloq qilib qo'yinglar. Books noun hisoblanyapti. Undan oldin yana bitta anything deb noun qo'ya olmaysizlar. Ikkita noun kelmaydi. Shuning bu javob xato hisoblanadi. 10-testga e'tibordan qaratyapman. 10-testda some people don't know. Don't dumaloq qilib qo'yamiz. Negativ gap. Negativ gapga nima qo'yamiz? Any qo'yamiz. Any kelgan variant ikkita ekan. Yoki B yoki D. Keyin davomini e'tibor beringlar, car engines. Mashinalar motori haqida odam bo'ladimi yo narsa bo'ladimi? Odam bo'lmaydi, narsa bo'ladi. Shuning uchun biz anything qo'yamiz. Mana bu qolgan javoblarimiz esa xato hisoblanadi. 11-da some people never dumaloq qo'yamiz. Negativ gap. Negativ gapga biz nima qo'yamiz? Avvalambor any qo'yishga harakat qilamiz, to'g'rimi? Trouble takes qo'yamiz. Tepasiga noun deb yozib qo'yasizlar. Men bundan nima demoqchiman? Anything qo'yilmaydi bunga. Ikki marta noun kelib qoladi. Shuning uchun B, C, yo'q. A, B, D javoblari xato hisoblanadi. Bularni o'chirib tashlaymiz. Bizda to'g'ri javob qoladi. Bu ham bo'lsa C ekan. 12-testga e'tibor qaratinglar. I missed o'tkazib yubordim. The konsertga bora olmay qoldim because chunki menga kimdir aytdimi yo hech kim aytmadi. Hech kim aytmadi ma'nosida nobody bo'lar ekan. Hamma aytdi yoki kimdir aytdi bo'lmaydi. Bularning ma'nosi testimizga to'g'ri kelmas ekan. Ma'nosi to'g'ri kelmaydi. 13-testga e'tibor qaratamiz. I haven't heard. Haven't negativ gap, negativ gapga eng qo'yamiz. To'g'ri javobimiz faqatgina C bo'lar ekan. Boshqa bu testni xato qilishdi. Mana A javob qo'yayotganlar bo'lishi mumkin-da. Any about bo'lmaydi-da. Noun bilan kelsa anything bo'lish kerak ekan. Okay? Qolgan javoblarimiz xato ekan. Bitta to'g'ri javobimiz C bo'lar ekan. 14-testga e'tibor qaratamiz. 14-testda demakki gapni mazmuniga e'tibor bering. If your English is too poor, juda ham inglizingiz poor bo'lsa, ya'ni qoniqarsiz, tushunarsiz bo'lsa, understands you. Sizni odam tushunadimi yo tushunmaydimi? Tushunmaydi. Ya'ni negativ gapdagi odamni qo'yishingiz kerak. Ya'ni nobody mazmunida bo'lish kerak. E'tibor bering, nothing, hech narsa tushunmaydi. Bo'lmaydi. Anything, hech narsa tushunmaydi, bo'lmaydi. Bu yoqda think so'zlarini qo'ya olmaymiz. Understand fe'lini tagiga chizib qo'yadigan bo'lsak, tushunadigan bizda odam bo'ladi-da. Think bo'lmaydi shu. Nima uchun anybody bo'lmadi? Gapni boshida anybodyni qo'ysangiz, gapning ma'nosi bilasizlar nima bo'ladi? Любой odam, istalgan odam tushunadi ma'nosida keladi. Istalgan odam tushunmaydi-da. English is too poor deb dumaloq qo'ying, kalsiy hisoblanadi. 15-testga e'tibor qaratyapmiz. I want bla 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 to write. Write ni text qo'yinglar. Write yozishga. Sizlarga yozishga narsa kerakmi yo odam kerakmi? Write dan keyin on degan so'zni ham dumaloq qo'yinglar. Siz uni biror narsani ustiga yozasiz, odamni ustiga yozasiz ma'nosida emas-da. Narsa bo'lganligi uchun biz think tanlashimiz kerak. Men aytmoqchimanki, siz anaqa someone o'chirib tashlaymiz. Some ham ham o'chirib tashlaymiz. Bizda think bo'lish kerak ekan. Shuning uchun to'g'ri javobimiz bitta A qolar ekan. 16-testga e'tibor qaratamiz. Bla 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 information. Information noun. Noun bo'lsa biz bunga thing yoki body ni qo'ya olmaymiz. Chunki thing ham noun bor, body ham noun bor. Okay? No information ham bo'lishi mumkin. None. None bo'lmaydi. Juda ham to'g'ri. None ikkita holatda ishlatiladi. Yoki yolg'iz o'zi ishlatiladi, yoki none of degan preдлог bilan ishlatiladi. Of degan preдлог yo'q bu yoqda. Shuning uchun biz none deb o'chirib tashlaymizda. Bitta to'g'ri javobimiz no qolar ekan. 17ga e'tibor bering. I have never been, never dumaloq qilasizlar. Never negativ gap, negativ gapga bitta to'g'ri kelgan javob any bo'lar ekan. Somewhere bitta joyda bo'lmaganman. Every ma'nosi to'g'ri ekan. Everywhere hamma joyda bo'lmagan. No, negativ gapga nowhere qo'yilmas ekan. Demakki bitta to'g'ri javobimiz anywhere qolar ekan. 18-testga e'tibor bering. She left the room without dumaloq qo'yinglar. Without tepasiga gapni negativ deb yozib qo'ying. Negativ qiladi gapni.
mazmuni negativda, masdan deyapti-da, hech narsa demasdan. Sayingda tagisiz qo'yiladi. Chunki odam aytayotganda biror narsani aytayotgan bo'ladi-da. Say something bo'ladi-da. E'tibor beradigan bo'lsak, bizda without any qo'yadigan bo'lsak, undan keyin think keladi. No. Bizda a javobda yo'q, b javobda yo'q, d javob, c javobda yo'q, faqatgina d javobi bo'lar ekan. 19-testga e'tibor qaratamiz. There is point in wasting time on this issue. Point hech noun. Noundan oldin biz nobody, nothing, none deb qo'ya olmaymiz. Bitta javobimiz qolar ekan, u ham there is no point degan birikma bo'lar ekan. 20-testga to'xtalamiz. Blah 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 has parked in my parking space. Where shall I put my car now? Meni joyimga kimdir mashinasini to'xtatib qo'yibdi, parkovka qilib qo'yibdi. Kim to'xtatib qilgan bo'ladi? Odam qilgan bo'ladi. Ya'ni biror kim qilgan bo'ladi. Ya'ni someone bo'ladi. Nobody hech kim bo'lmaydi. None bu ham bo'lmaydi. Anyone. To'g'ri javob bitta qolar ekan, someone bo'lar ekan. 21-testga to'xtalamiz. When I opened the door, eshikni ochganda there was outside. Xo'sh, eshikni ochganlarida tashqarida some'ni ishlatish xato. Chunki some'ni yolg'iz ishlatilyapti. Some'dan keyin someone, somebody bo'lish kerak. Bu xato. Anyone bo'la olmaydi, chunki bu negativ gapda ishlatiladi. Was'ni dumaloq qo'yasizlar. Was pozitiv gap, pozitiv gapga any qo'ya olmaymiz. O'chirib tashlaymiz. Nobody bo'lishi mumkin, faqat anything bo'lmaydi, chunki bu negativ gaplarga ishlatiladi. Gapimiz negativ emas. D javob rostdan ham to'g'ri bo'lar ekan. Yo'q, D javob xato bo'ladi. C javob to'g'ri bo'ladi. Tashqarida hech kim bo'lmagan bo'ladi. Eshikni ochadi, tashqarida odamni ko'rish uchun ochadi. Bo'lmagandan keyin nima qiladi? Ocha olmaydi. Nobody bo'ladi. 22-testga e'tiborimizni qaratamiz. The situation was hopeless. Hopeless kalb so'z. Juda vaziyat umidsiz edi. Nobody gapni tagida negativ qo'yasizlar. Negativ gapga yana negativ qo'ya olmaysizlar. Aytmoqchimanki, nothing bo'lmaydi-da. Nobody could do. Do degan fe'ldan keyin biz think qo'yishimiz kerak. Think. Negativ gapga a javob xatosi nimada? Unda thingni yo'qligi xato. D javob xatosi nimada? Mazmuni to'g'ri kelmayapti. Negativ gapga anything qo'yar ekanmiz. 23-testga e'tiborni qaratamiz. My clothes are absolutely wet. Ko'ylaklarim juda ham nam ekan. Absolutely. I should dry clothes takes place. Clothes ko'prikdan. Ko'prikdagi otni ikkinchi martasiga biz uni them deb aytar ekanmiz. Ko'prikdagi bo'lgani uchun biz unga it javobini qo'ya olmaymiz, chunki it birlikka ishora qiladi. Their qachon qo'yiladi? Their bironta noun bilan birga qo'shilib kelsa qo'yiladi. Their clothes, their car, their man. Bu yoqda noun yo'qda, shuning uchun theirni ham o'chirib tashlaymiz. Theirs mazmuni to'g'ri kelmas ekan. Okay, buni ham o'chirib tashlaymiz. Bitta to'g'ri javobimiz shu qolar ekan. 24-testga e'tiborimizni qaratamiz. I think your flowers, your takes place'lar, sizning gullaringiz. Flowerni dumaloq qo'yasizlar. Flower birinchi marta kelyapti-ku. Ikkinchi martasiga flowers degan so'z kelmaydi-da, kelmaydi. Uni o'rniga biz faqatgina theirs deb chegaralanib qolamiz xolos. Chunki theirs ichida flower degan ma'lumot yotadi. O'ylaymanki, deyapti, sizning gullaringiz ularnikidan chiroyliroq ekan. Mana bu a javobdagi mazmun ma'nosiga e'tibor bering. Ularning degan. Ularning qachon ishlatiladi? Bironta noun bo'lsa ishlatiladi. Our qachon ishlatiladi? Bironta noun bo'lsa ishlatiladi. She qachon ishlatiladi? Bironta subject undan keyin verb kelsa ishlatiladi. Bular xato ekan. 25-testga e'tibor qaratamiz. Do your homework. Buyruq beryapti. Buyruqni kimga beradi? Yourself bo'ladi. Sen o'zing ishingni qilyapsan. Men senga yordam bera olmayman, deyapti. 26. She buys a newspaper every day and reads. Newspaperni dumaloq qilasizlar. Nechta newspaper? Bitta bo'lgani uchun bittani biz ittar ekanmiz. To'g'ri javobimiz A bo'lar ekan. 27. I don't understand. Understand takes place fe'l. Bu fe'ldan keyin biz nima qo'yamizsa? She'ni ham dumaloq qo'yasizlar. Her bo'lar ekan. Boshqacha variant qo'yganlar bormi? Вообще buni xato qilish imkonlaring yo'q. I'm talking to preдлог, preдлогdan keyin me bo'lar ekan.
Are you talking to me? Xo'sh, qolganlar to'g'ri kelmas ekan. Do they like nuqta house? House text qo'ysa, house noun hisoblanadi. Noundan oldin biz them noun qo'ya olmaymiz. Her new house bo'lishi mumkin. Him bo'lmaydi, you bo'lmasa ham bitta to'g'ri javob qolyapti. Her new house. 30-test. I don't like nuqta teacher. Teacher noun. Noundan oldin biz faqatgina her ni qo'yar ekanmiz. Boshqasini mazmun to'g'ri kelmas ekan. Uning o'quvchisi. Qolganlarning mazmuni fe'ldan keyin qo'yiladigan olmoshlar ekan. Bularni o'chirib tashlaymiz. 31 ga e'tibor beringlar. They are having a party in nuqta garden takes place now. Noundan oldin nima qo'yamiz desa, theyga nisbatan their bo'lar ekanda, to'g'rimi? Albatta to'g'ri. Qolgan testlarni yechib ko'rishga vaqtimiz ketdi. 2, 3 boshladi. 32-testda Jane takes place. Jane ayol kishi. Ayol kishiga nisbatan javobida biz unga nisbatan her qo'yar ekanmiz. To'g'ri javobimiz B bo'lar ekan. 33-test. They can do all they want. The decision is Zaydi dumaloq qo'yasizlar. Zaydi oxirgi o'tkazayotganda esa theirs o'tkazar ekanmiz. A javobimiz to'g'ri bo'lar ekan. Ular xohlagan qilish mumkin, chunki qaror ular niki deyapmizda. To'g'ri javobimiz A bo'lar ekan. Choose the correct answer. 34-testda the old women takes place. Ayol kishi leave it alone with kim bilandir yashagan ekan, to look after qaragan ekan. Alone ham tekshirib qo'yar ekansiz. Alone yolg'iz bo'lgandan keyin unga hech kim qaramagan bo'ladi-da. Hech kim qaramagan bo'lsa, bizning to'g'ri javobimiz C bo'lar ekan. 35-testga e'tibor qaratamiz. Can you tell me nuqta left the meeting so early? A javob why javobimiz to'g'ri hisoblanadi. Nima uchun vaqtli ketdi? Qolganlarning mazmuni to'g'ri kelmas ekan. 36-testda the student, this to'g'ri javobimiz test grades takes tepasiga noun deb yozib qo'yishlar. Bu nounimiz studentlarga tegishli bo'lyapti-da. Tegishlilikni bildiradigan olmoshimiz esa whose bo'lar ekan. Kimningki baholari deyapmiz-da. 37-testda esa reason takes qo'yishlar. Reason esa o'zi bilan birgalikda nima bilan keladi? Why bilan keladi. To'g'ri javobimiz D bo'lar ekan. 38-testda is there negativ so'roq gap. Eni qo'yamiz. Wants ni dumaloq qo'yasizlar. Wants xohlamoq. Narsa xohlanmaydi, odam xohlaydi. Is there anyone who wants? Anyone'imiz to'g'ri bo'lar ekan. 39-test. Aziz, I thought one packet of flour was enough yetarli, but it isn't. Ammo yetarli emas ekan. Can you get nuqta packet? Yana bitta paket olib kel deyapti-da. Yana bitta paket A javobdagi another bo'lar ekan. Paket bu birlik otdan oldin others s qo'shimchali birikmalar qo'yilmas ekanda, bularni o'chirib tashlaymiz. Ana endi D javobdagi the other'ning ma'nosi eng oxirgi qolgan paket. Eng oxirgi qolgan paket bo'lmaydi-da. O'chirib tashlaymiz. 40-test. 40-testda pandas takes qo'yishlar. Pandas ko'prikdagi ot. Ko'prikdagi otdan oldin biz much qo'ymas ekanmiz. Much uncountable otlarga qo'yiladi. Keyin qiziqarlisi few bor-ku, few degan gap. B javobdagi few. Odatda bu pozitiv gaplarga ishlatiladi-da. Gapimiz negativ gapga few qo'ya olmaymiz. Left. Davomiga e'tibor beringlarda nuqta number tekis qo'yiladi. Noundan oldin theirs javobdagi theirs qo'ya olmaysizlar. Buni ham o'chirib tashlaymizda. To'g'ri javobimiz G bo'lar ekan. 41-testda Usmonni tekis qo'yasizlar. Usmon o'g'il bola bo'lganligi uchun gapning oxiriga biz unga himself qo'yar ekanmiz. To'g'ri javobimiz A bo'lar ekan. 42-test. That is the girl. Brother takes qo'yasizlar. Brother noundan oldin whose degan so'zni qo'yar ekanmiz. Whose bormi ekan? Bor ekan. To'g'ri javobimiz shunda B bo'lar ekan. Okay, to see us. 43-test. Your secret is safe with me. Safe takes qo'yasizlar. Safe bexatar. Men uni aytaman. Kimga aytaman? Hech kimga aytaman bo'ladi. I will tell nobody. To'g'ri javobimiz D bo'lar ekan. 44-testga e'tibor qaratamiz. If the phone call is for me, agar menga telefon bo'ladigan bo'lsa, I'm not here, men bu yerda emasman. I'm talking to, men gaplashyapman. Nobody, hech kim bilan bugun gaplashmayman. I'm in a bad mood, kayfiyatim yo'q deyotgan ekan. Hech kim bilan gaplashmayman deb aytgan ekan.
45 testga o'tyapmiz. You and Olim should be able to do all the work. You bilan Olimni dumaloq qilib qo'yamiz. Ikkalasi ko'plikda bo'lganligi uchun yourself ko'plik o'tib ketadi. Yourself o'tib ketadi. To'g'ri javobimiz D bo'lar ekan. 46-testda the computer narsalarga nisbatan esa biz which degan so'zni qo'yamiz. Which I bought, men sotib olgan kompyuter degan ekan. Okay, narsa bo'lgani uchun which qo'ydik. 47-test I really enjoyed the time. Time tegish qo'yishlar. Time ga nisbatan qaysi so'rag'on boshqa qo'yamiz? Relative clause-da when ni qo'yamiz ekan. When we went. Vaqtlarga when qo'yilar ekan. E'tiborlaringga 48-testni havola qilmoqchiman. 48-testda demak your face looks familiar. Yuzingiz tanish ko'rinyapti. Familiar degan so'zni chizib qo'yamiz. Haven't I seen you. Mana shu ko'pincha negativ gaplarga biz any qo'yamiz. Lekin negativ gaplarga nowhere qo'yilmaydi. Buni o'chirib tashlaymiz. C javobda everywhere hamma joyda ko'rgan ham bo'lmaydi. Ikkita variant qoladi. Demakki, agar savol berayotganda pozitiv javob kutayotgan bo'lsa, somewhere qo'yiladi. E'tibor bersanglar, mana bu familiar degan so'z pozitiv javob berishini kutayotgan ekan. Shuning uchun somewhere degan so'zni qo'yamiz. Men sizni ilgari qayerdadir ko'rganman deyapti. Yuzingiz juda tanish. Anyway, umuman ko'rganman yo'qmi degan ma'noda ishlatar ekan. Bu javob shubhali ekan. 49-testga e'tibor qaratamiz. At school, Jim has had many teachers. Teachers takes qo'yamiz. Teacher odam bo'ladi. Demak, odamlarga nisbatan biz which yoki which deb qo'ymas ekanmiz. Which bitadi. Keyin he has bu yoqda e'tibor bersalaring noun yo'q. Noun bo'lmaganligi uchun biz bunga whose javobini qo'yolmas ekanmiz. Whose javobi ham o'chib ketadi. E'tibor bersalaring, mana bu yoqda admire degan so'z hurmat qilmoq. Bu admire degan so'z odamga ishora qiladi. Shuning uchun biz whom javobini qo'yar ekanmiz. What emas, whatni o'chirib tashlaymiz ekan. E'tiborlaringga 52-testni havola qilamiz. Demak, nuqta they need. Mana bu yoqda they needdan keyin biron bitta narsa turish kerak, something turish kerak. Mana shu somethingni gapni boshiga biz what qilib o'tkazib ekanmiz. O'zbekcha aytadigan bo'lsak, narsaga to'g'ri keladi. Ularga kerakli bo'lgan narsa kattagina bir xolodilnik ekan. Qolgan javoblar narsaga ishora qilmas ekan, bularni o'chirib tashlaymiz. 51-testga e'tibor qaratamiz. Martin gave me I asked for. I asked for dan keyin odatda mana bu yoqda something degan narsa keladi. O'sha something degan narsani biz olamizda oldinga what qilib o'tkazib yuboramiz. What qilib o'tkazadigan bo'lsak, to'g'ri javobimiz D qolar ekan. Martin menga so'ragan narsamni berdi deyapti. So'ragan narsaga ishora qilganda biz what qo'yar ekanmiz. 52-testga e'tibor qaratadigan bo'lsak, it's certain to be good game. Wins. Win bu fe'l. Fe'llarga esa biz odamni qo'yishimiz kerak. Odamimiz esa whoever bo'ladi. Who bilan everni tarjima qiladigan bo'lsak, kim, sa ham degan so'zga to'g'ri keladi. Win esa yutmoq, kim yutsa ham zo'r o'yin bo'lishi aniq deyotgan ekan. 53-testga e'tibor beramiz. People in Italy were friendly. Juda ham do'st ekan. We went. Mana bu went fe'liga qarab turib biz so'rag'olmoshni qo'yishimiz kerak ekan. Went fe'liga eng to'g'ri keladigan so'rag'olmosh wherever to'g'ri kelar ekan. Nimaga aytsalar, qayerga borsak ham, italyan qayerda borsak ham odamlar hammasi mehmon do'st ekan. Whateverlar, howeverlar, demakki javoblar to'g'ri kelmas ekan. Bularni o'chirib tashlaymiz. 54-testga e'tibor qaratamiz. The dentist had to pull out, so'rib olish kerak ekan, two of my teeth. Ikkita tishimni virguldan keyin was. Bu was fe'l bo'lyapti. Fe'llardan oldin biz mana bu when ni qo'ya olmaymiz. When was to'g'ri kelmaydi. O'chirib tashlar ekanmiz. Endi who tishlarga nisbatan who ham qo'yilmas ekan. Buni ham o'chirib tashlaymiz. Tishlarga nisbatan what ham to'g'ri kelmasa, eng to'g'ri keladigan javobimiz which ekan. Which in tarjimasi qaysiki deyotgan so'zga ishora qilayotgan ekan. 55-testga e'tibor berganlaring bo'lsak, caused the accident nobody knows. Avariyani nima sodir qilganligi, nima sodir bo'lganligi hech kim bilmas ekan. Nima degan so'z bo'lsa, what bo'lar ekan. To'g'ri javobimiz B. 56-testda he is a man. Menga nisbatan biz which degan javobni qo'ymas ekanmiz. Bu javobimiz xato o'chirib tashlaymiz. Ana endi
have a responsibility false. Artiklini dumaloq qo'yamiz. Artikli bo'lganligi uchun biz bunga whose ni qo'ymas ekanmiz. Agar artikli bo'lmasa, unda whose have a responsibility to'g'ri bo'lardi. Artikli demak whose javobini o'chirishiga sabab bo'lar ekan. Endi odatda mana false degan fe'limizda predlog on bo'ladi. Shuning uchun biz who emasda uni o'chirib tashlab turib on whom degan javob tanlasak, eng to'g'ri javob bo'lar ekan. 57-testga qaranglar. 57-test qiziq joyi nimada ekan? Mr. Evans lives in the country, qishloqda yashar ekan. Nuqta house. Mr. Evans erkak kishi bo'lganligi uchun Mr. tagiga qo'yamiz. Erkak kishiga biz his degan so'z ishlatamiz. Bu degani B javobdagi there bilan D javobdagi it's o'chib ketadi. Davomdan isn't very big, but itdan keyin mana bu isni dumaloq qo'yilib, isdan oldin biz it's degan so'zni qo'ymas ekanmiz. Bu javobimiz xato, o'chirib tashlaymiz. To'g'ri javobimiz shunda C bo'lar ekan. 58-testni qaraymiz. Don't do everything for you bo'lishi mumkin. Yo'q, for you bo'lmas ekan, for yourself. For himself. Mike must learn to do things for. Oxiriga Mike dumaloq qo'yamiz. Mike esa biz oxiriga himself o'tkazar ekanmiz. Himself degan variant to'g'ri javobimiz B bo'lar ekan. Qolganlarda himself yo'q ekan. Shuning uchun bularni o'chirib tashlaymiz ekan. 59-testga e'tiborlarni qarataman. Demakki, I have just heard the weather forecast on the radio and say. Sayni dumaloq qo'yamiz yoki tagiga chizib qo'yamiz. Sayni s qo'shimchasi yo'q. Agar sayni s qo'shimchasi bo'lganda edi, biz bunga it, he, she qo'ygan bo'lardik. Sayga faqatgina z javobi to'g'ri kelar ekan, boshqasi to'g'ri kelmaydi. 60-testda Mike forgot to take the spaghetti out. Spaghettini dumaloq qo'yamiz. Demakki, spaghettimiz uncountable noun. Uncountable noun ikkinchi martasiga biz esa uni it der ekanmiz. Biz unga he, she, they deb ayta olmas ekanmiz. 61-testda Jane and Mike didn't join the rest of us. Mike and Jane ni dumaloq qo'yamiz, ramz uzoq qo'yamiz, tagiga qo'yamiz. Va hokazolar. Demakki, ular ko'plikda bo'lganligi uchun bizga qo'shilmadi. They sat in the back. Ular o'tirdi bo'ladi. Shuning uchun to'g'ri javobimiz D qilib belgilaymiz. 62-testda the earth's yerning atmosferasi is getting worse. Say degani tagiga qo'yamiz, ramga qo'yamiz. Say s qo'shimchasi yo'q, shuning uchun biz bunga Z qo'yar ekanmiz. 63-test. Mike asked me if he might borrow my bicycle while was being repaired. Bu yoqda e'tiborli so'z Mike iltimos qildi velosipedimni olib turishini, men velosipedimni olib turishini. Chunki uning velosipedi, Mike'ning velosipedi, Mike'ning ikkinchi martasiga biz his der ekanmiz. Shuning uchun to'g'ri javobimiz A bo'lar ekan. 64-testda it was the first time when the two tennis players faced in the court. Ro'para bo'ldi bir-biriga. Bir-biriga bo'lgandan keyin bu yoqda A javobdagi all others shubhali bunaqa javob. Chunki bu yoqda ikki kishi haqida gapirilyapti, buni o'chirib tashlaymiz, to'g'ri kelmaydi. Every other degan so'z odatda kun, on, yillarga ishlatiladi. Bu kun ora degan misol uchun every other degan day degan so'z esa tarjimasi kun ora degan ma'noni bildiradi ekan. Vaqtlarga qo'yiladi. One other degan birikmadan ko'ra ko'proq biz bunga one another degan birikmani qo'yishimiz ma'qulroq bo'ladi. One other degan birikmani o'chirib tashlaymiz. Bu javob shubhali hisoblanar ekan. Va to'g'ri javob each other degani biri degan ma'noga ishora qiladi. Va 65-test many international companies are collaborating with. To'g'ri javobimiz one another bir-biri bilan degan ma'noga ishora qiladi. Every other kunlarga ishlatiladi, no other to'g'ri kelmaydi va one other bilanmiz, one another bilan ishlatiladi. Mana A javobda ko'rib turibsiz. Shuning uchun qolgan javoblarni o'chirib tashlaymiz. To'g'ri javobimiz A bo'lar ekan. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Keyingi testlarimizni kuzatib qoling. Keyingi testlarimizda adjective va adverblarni muhokama qilar ekanmiz. Kanalimizga iloji boricha like bosing va obuna bo'ling. Salomat bo'ling.